Alo, Zulfi, men bugun sen bilan kinoga tusha deb 728 marta aytyapman bir kunni o'zida. O'rtoqlarim meni kutib turibdi. Toqqa chiqaman bolalar bilan, tushundingmi? Dam olib kelishga haqqim bor-u. O, baqirma menga. Asabimni o'ynasang port berib yuboraman hozir senga. Ha? O, menga qara, menga o'sha og'aynilarim ustun, tushundingmi? O'sha og'aynilaringiz nimaga? O, menga baqir chaqiring qilib. Bort senga, tushundingmi? Men og'aynilarim bilan toqqa chiqaman deyapman. Bugun toqqa chiqib ketaman. Bort, короче, senga. O, bo'ldi, bo'ldi. Короче, tog'ga chiqadigan bo'ldim. Yo'q, biza chiqmaydigan bo'ldik. Hazillashma, To'nka. Doniyor, haqiqatdan ham boy ozgina hisob kitob to'g'ri kelmay qolgani uchun keyingi oyga qoldirdi. Bolalar ham kelmadi-yu, ko'rmayapsan.